uhud tog'ining fazilati Inshaalloh madinaga borilganda ravzani payg'ambar sollallohu alayhi alayhissalomni ziyorat qilib bo'lib undan keyin Baqi qabristondagi u yerdagi onalarimizni sahobalarni tobyillarni aziz avliyo ulamolarni ziyorat qilib bo'lgandan keyin ana endi uhud tog'iga safar uyushtiriladi ziyorat masjid navoiydan 4 yoki 5 kilometr <laughs> uzoqlikda joylashgan xolos uhud tog'i demak yaqin avtobuslarga o'tirib o'sha yerga boriladi nabiy alayhissalom ushbu tog' haqida o'sha tog'ga nazarlari tushganda uhud tog'i bizni yaxshi ko'radi va biz ham uni yaxshi ko'ramiz degan mashhur hadislari bor uhuun hibuna uhud tog'ini biz ham yaxshi ko'ramiz u ham bizni yaxshi ko'radi degan demak imom buxoriy rivoyatlari qarang tog'ga bo'lgan ehtirom ya'ni allohni maxluqotlariga bo'lgan ehtirom bizni dinimizda har bir narsaga shunaqa ehtirom chunki tog'lar ham alloh taologa zikr qiladi tasbeh aytadi toshlar ham bular biz hayolimizda hech narsa qilmaydigan jamoadot deb o'ylaymizu lekin bular hammasi ollohga daraxtlaru giyohlar hammasi allohga salovat aytadi dengizdagi baliqlar ham alloh taologa e, zikr qilib ollohni eslaydi ushbu tog'da hijratdan ikki yil o'tib mashhur voqea ya'ni uhud jangi bo'lib o'tgan o'sha uhud jangida aytdik yetmishga yaqin sahoba shahid bo'lishgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tishlari ham o'sha yerda singan e, badanlarni bir necha joylardan kamon o'qlari sitib ketgan u kishini e, tog' etagida bir qoya bo'lib ushbu qoyada talha roziyallohu anhuning yelkalariga muborak oyoqlarini qo'yib yuqoridagi sahobalar va kofirlarning holatini kuzatib turganlar payg'ambar alayhissalom o'sha e, şey, uhud tog'i biz uchun o'ta muhim ya'ni islom dini keng yoyilishda işte, xizmat qilgan tog' biz uchun hozirda ham ushbu qoya mavjud ekan e, uhud tog'i etagida supadek tekis joy bo'lib u yerda hamza roziyallohu anhu va qolgan uhud shahidlarining qabrlari joylashgan ekan ushbu joyning chor atrofi devor bilan ihotalab qo'yilgan lekin unchalik baland bo'lmagan devor uzra qabrlar ko'rinib turadi kim madinai munavvariga borsa o'sha uhud shahidlarini ziyoratga borishi ham lozim chunki bu ziyoratda ulug' savobga ega bo'linadi uhud tog'i shahidlarni ziyorat qilib quyidagi amallar bajarilar ekan shahidlarning ulug'i hamza roziyallohu anhuga salom beradi assalomu alayka ya hamza assalomu alayka ya ibn abdul muttolib assalomu alayka ya sayida shuhada deb turib ziyorat qilinar ekan salom yo'llanar ekan keyin u yerdagi qabrlarda yotgan shahidlarga navbat bilan salom beriladi assalomu alayka ya yaan ya abdulloh ibn jahsh assalomu alayka ya musab ibn umayr assalamu alayka ya shammuz ibn usman رضي الله عنهم أنا شو مشهور صحابة لنا نامنا هم أيت لدا يعني شو كين أهود ورشت شهيد بولغان صحابة زيارة قلب بنداي سلام بلدا السلام عليك يا شهداء أهود يا شهداء أهود السلام عليك يا نجبا السلام عليك يا من قال الله في حقهم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يعني الله يولد أولدر لغالنا أصلا أوليك لار دبخصاب أصلا parvardigorlari huzurida jannat ne'matlaridan rizqlanib tururlar mazkur qatl etilgan shahidlar olloh o'z fazli bilan ato etgan ne'matlardan xushnud ortlarida tirik qolib hali ularga qo'shilmagan g'oziylarga qiyomatda xavf ham tashvish ham bo'lmasligi haqida bashorat bergan hollarida yashaydilar degan oyat ekan mana shu oyatni o'qilar ekan mana endi biz u uh, tog'ini ham u yerdagi shahidlar u yerdagi dafn qilinganlarni ham ziyorat qilib bo'ldik